bizda mana shunaqa tovar bor sovunni qo'yasiz va sovunni suvlarni tushirib tashlaydi sovunni quruq holatda saqlab turadigan tovar biz buni rossiyada azonda ham sotamiz optum narxi qanchaligini yaxshi bilamiz juda ham arzon tovar lekin buni uzumda qanchaga sotishayotganini ko'ring juda ham dahshat optimda som so'mga chaqsak uch ming so'm turadigan tovar uzumda ellik ming so'mga sotilyapti bu judayam daxshat o'n yetti barobar qimmat narxiga sotilyapti uzum oladigan komissiyasi bu yerda to'qqiz ming so'm bo'ladi toza foyda tavardan, da, tavardan, Somfoyda, bir dona tovardan o'ttiz sakkiz ming so'm bo'ladi optimda uch mingga olingan tovardan o'ttiz sakkiz ming so'm foyda juda judayam dahshat eng qizig'i bu yerda boshlanadi bu tovarni to'qqiz yuz olti marotaba sotilgan toza foydasi qancha deb o'ylaysiz toza foyda 34 million so'm bo'lyapti judayam dahshatdi optimda 3000 so'm turadigan tovar sizga 34 million so'm foyda keltirsa uzumda savdo qilishni o'rganish uchun bizga telegramda aloqaga chiqing agar siz ham uzumda savdo qilishni o'rganmoqchi bo'lsangiz bizga aloqaga chiqishingiz mumkin va biz 7 yillik internetda biznes qilish bo'yicha tajribaga egamiz har oyda 200 dan ortiq shogirdlar chiqaradigan sof akademik o'quv markazi asoschilaridanmiz